Sun'iy intellektlarni eng zo'r o'rgatadigan tekin joyini topdim. Kelinglar ko'rsataman. ChatGPT'ni o'zini saytida o'qish uchun, karyera uchun, kunlik hayot uchun, o'qituvchilar uchun, rasm yasash, oshpazlik bu narsalar tayyorlash, ota-onalar uchun, hamma uchun katta ob'yomdagi, katta kolичестводagi yuzlab promptlar, primerlar berib qo'ygan ekan. ChatGPT'ni o'zini saytida turibdi. Juda aqlli, chiroyli qilib tuzib chiqilgan. Mana Mamtada talabalar uchun, masalan, o'qish, o'rganish uchun kiradigan bo'lsak, har xil primerlar berib qo'yibdi. Masalan, o'qituvchi bilan birga o'rganish yoki prompt bilan fayl beryapti-da, mana shu savolni, mana shu mavzuni mani o'rtog'imga o'xshab savollar berib mani tekshiryapti. Yoki o'qituvchilar uchun degan bitta prompti bor. O'quvchilarni topshiriqlarini oldi-da, rubrikani oldi-da, mana shu rubrikalar bo'yicha men bilan tekshirib berdi, prompt berib GPT ga bersa bo'ladi mana shunaqa qilib, GPT hamma o'quvchilarni misollarini tekshirib chiqadi. Xuddi mana shunaqa yuzlab tayyor promptlar, tayyor life hacklar, hayotda o'rganadigan primerlar keltirilgan ekan. ChatGPT'ni o'zini saytida. Sizlar ham bundan foydalanmoqchi bo'lsanglar, kommentariyada link deb yozib qoldiringlar, men ssilkasini tashlab beraman sizlarga.